G'alati emasmi? Просто так o'tib qolmaydi-yu, g'alati-yu. G'alati emasmi, sizlar baraka qilib, keyin pulni Yo'q, qaytarib. Aka, biz baraka qilgan bo'lsak, bir soat ham o'tmadi orada. Pulim naqd deganlar, uyda turibdi, uy bo'ldi. Uyda turibdi, aka, endi hozir situatsiya mana shunaqa bo'lib qoldi, брат. Bir marta o'zim ko'rishgan endi, aka. Nomerim bor. Aka, u hozir pullarni bo'lib ketadi. G'alati-yu, не bo'lib qolgan, sizga o'tib ketib qolsa pulimiz. O'zi to'g'ri bo'ladimi, aka? Короче, o'rtaga tushgan kafangiz ketadi, aka, mashinani siz olib turdingiz. Man aralashtirmang, короче. Kerak bo'lsa oling zakaz. Voy, hozir. Nima hozir? Hozir gaplashib basharasi qarang, bir narsa bo'lib qolsa nima bo'ladi? Urushib ketaman. Yo, Gaplashmaydi, do'stim. Yo'q, aka, qanaqa gaplashish Sizlarni kerak? territoriyada. Yo'q, qanaqa gaplashish kerak? Yo, territoriya. O'zbekiston Respublikasida turibmiz hozir. Qayerda turmasak, Qayerda turgan bo'lsangiz. Mani oldimda turibsizlar. Gapinglarni yaxshi ko'rdim. Bermaslik maqsad nima bor hozir?